YouTube, what's going on? Assalomu alaykum hammaga. Safar House kanaliga xush kelibsizlar. Bugun Raymond Murphy'ning Essential Grammar in Use kitobidan, Elementary darajasidan 27-unitni o'tamiz. Mavzu will, shall 2. Demak, boshladik. Xo'p. Section A, rasmlarga qaraymiz. I'll carry it for you. Ya'ni mana bu odam og'ir korobkani ko'tarib kelyapti. Va ikkinchi odam ko'rib unga I'll carry it for you. Ya'ni siz uchun ko'tarishib boraman yoki ko'tarishib boraman demoqchi. Ko'tarishib boraymi demoqchi. Ya'ni unga ikkinchi odam birinchi odamga yordam taklif qilyapti. Yordam qo'lini cho'zyapti. Okay. Second picture, ikkinchi rasm. Bye, I'll phone you tomorrow, okay? deyapti. Demak, xayr, men senga ertaga qo'ng'iroq qilaman, maylimi deb ketyapti. Xayrlashib ketyapti. Demak, ikkinchi rasmda mana bu ayol ertaga bu odamga qo'ng'iroq qilishga qaror qabul qilyapti. Demak, birinchisida yordamni qo'lini cho'zyapti, ikkinchisida qaror qabul qilyapti. Ayni gapirayotgan paytda. Mana shu qoidalarni o'rganamiz bugun. Demak, ketdik. You can use I'll, I will when you offer something or decide to do something. Endi nimadir qilishni taklif qilsangiz, boyagi korobkaga o'xshagan, ko'tarishib boraymi deb, nimadir qilishni, nimadir yordam berishga qo'l cho'zmoqchi bo'lsangiz, o'shanda will yoki shalldan foydalanasiz. Or decide to do something. Ayni gapirayotgan paytda nimadir qilishga qaror qabul qilsangiz, will yoki shalldan foydalanasiz. Demak, ikkita qoidasi bor ekan bu yerda. Yordam qo'lini cho'zganda, yordamlashib boraymi, ko'tarishib boraymi, tushuntirib boraymi, yoki bo'lmasa gapirayotgan paytda nimadir qaror qabul qilsa, ertaga olib kelaman, ertaga tushuntirib beraman, ertaga olib borib beraman. Ko'rinishda bo'ladi. For example, my bag is very heavy. Mening sumkam juda og'ir. I'll carry it for you. Ko'tarishib boraman deb yordam qo'lini cho'zdi ikkinchi odam. I'll carry it for you. Siz uchun ko'tarishib boraman. Okay. I'll phone you tomorrow, okay? deb aytyapti. Ertaga men sizga qo'ng'iroq qilaman, maylimi? Okay, bye. Bo'ladi. Xayr deb xayrlashib ketishdi. Demak, birinchi gapda yordam qo'lini cho'zdi, I'll carry it for you. Ikkinchi gapda esa qaror qabul qildi. Ayni gapirayotgan paytda. Yaxshi, tushunarli degan umiddaman. Davom ettiramiz. Xo'p. We often say I think I'll, I don't think I'll. When we decide to do something, nimadir qilishga qaror qabul qilsak yoki qilmaslikka, o'shanda I think I'll, I don't think I'll deb ishlatiladi. Bu 27-unitda ham tushuntirilgan edi. Hop. For example, I am tired. I think I'll go to bed early tonight. Demak, men charchadim. Menimcha bugun kechqurun men vaqtli uxlagani yotaman. I think I'll go to bed. Go to bed uxlagani yotmoq. Demak, I think I'll go to bed tonight. Early tonight. Demak, menimcha bugun kechqurun men vaqtli uxlagani yotaman demoqchi. It's a nice day. Yaxshi kun. I think I'll sit outside. Demak, yaxshi kun bo'lyapti, havo ochiq, yaxshi kun. Menimcha men tashqarida o'tiraman. Qanday maza. Yaxshi, keyingi misol. It's raining, yomg'ir yog'yapti. I don't think I'll go out. Demak, yomg'ir yog'yapti, shuning uchun men ko'chaga chiqmayman. Chiqmasam kerak deb aytayapti. Yaxshi, tushunarli degan umiddaman. Do not use present simple. Shuni qizil bilan belgilaylik. Do not use present simple. Present simple dan foydalanmagan. I go, I phone, etc. Bu present simple hisoblanadi. In sentences like this. Demak, bunga o'xshagan, mana bu gaplarga o'xshagan yoki mana bu gaplarda present simple dan foydalanmang deyapti. Future simple dan foydalaning. Ya'ni will yoki shalldan foydalaning demoqchi. Masalan, I'll phone you tomorrow. Okay. Ertaga sizga qo'ng'iroq qilaman, maylimi? Not I phone you. I phone you bo'lmaydi. I phone you demoqchi bo'lsangiz, u har kunlik voqealarni bildirish uchun ishlatiladi yoki takrorlanib turadigan voqealarni bildirish uchun ishlatiladi. I phone you bu present simple. Mumkin emas ishlatish. I think I'll go to bed early. Menimcha bugun vaqtli uxlagani yotaman.
Demak, I'll go to'g'ri, not I go to bed. Uxlagani yotaman. Bu yo'q, ishlatilmaydi. I go to bed at 11 every night masalan. Men har kuni soat 11 da uxlagani yotaman. Unda bo'ladi I go to bed desa. Lekin hozir qaror qabul qilsa nimadir qilishni, unda faqat I'll desa bo'ladi. Present simple ishlatilmaydi. Tushunarli degan umiddaman. B sectionga o'tamiz. Do not use I'll for something you decided before. Units 25-26. Demak, oldindan rejalashtirilgan voqealarni bildirish uchun will dan foydalanib bo'lmaydi. Will yoki shall ishlatilmaydi. Oldindan rejalashtirilgan voqealarni bildirish uchun yoki present simple dan, asosan present simple dan desam to'g'riroq bo'ladi. Ba'zan be going to dan foydalaniladi. Misollarga qaraymiz. I am working tomorrow. Men ertaga ishlayapman. Not I'll work. Endi ertaga aytaylik, mani ish kuni, men ishda bo'laman va ishlayotgan bo'laman. Shuning uchun I am working tomorrow deyman. Bu oldindan rejalashtirilgan yoki oldindan belgilangan bu. Ishga borib ishlashim kerak. Xo'p, I don't want my car anymore. Menga mashinam kerak emas, boshqa ishlatmayman, minmayman uni. I am going to sell it. Men uni sotmoqchiman. Mana bu yerda going to ishlatildi endi, not I'll sell. Demak, bu odam, mana shu speaker, mashinasi kerak emasligini va uni sotmoqchiligini, demak, oldindan rejalashtirgan. What are you doing at the weekend? Demak, shanba va yakshanba kunlari, endi ular uchun shanba va yakshanba kunlari, bizda yakshanba kuni faqat dam olish kuni. Demak, shanba va yakshanba kunlari nima qilmoqchisiz? Ya'ni rejangizda nima bor demoqchi. Not what will you do? What will you do dan foydalanmaymiz. What will you do? Xo'p, demak, gapirayotgan paytda rejalashtirganda ishlatiladi. Endi demak, ko'rib turib continuous yes, continuous, yes, yoziladi. Xo'p, present continuous yoki demak be going to dan foydalanamiz. Oldindan rejalashtirilgan voqealarni yoki harakatlarni aytish uchun. Hop. Sorry, ketib qoldi. Hop. Tushunarli degan umiddaman. Demak, A va B sectionlarni tushuntirib bo'ldim. Endi C sectionini tushuntiraman. C section. Oh, shuni yaxshi ko'raman-da. Shall I, shall we? Shall I, shall we? Ko'pchilik aytadi, shall ishlatilmaydi-ku, shall ishlatilmaydi deydi. Yo'q, bo'lmagan gap. Shall I, shall we 200% mana shu joyda ishlatilishi kerak. Shall I, shall we ishlatiladi qachonki shall I haqida birinchi gapirsak. Shall I ishlatiladi qachonki siz xohlaysizmi meni nimadir qilishimni demoqchi bo'lganingizda. Masalan, xona issiq, the room is hot deb men aytdim. Siz aytasiz menga, shall I open the window? Derazani ochaymi? Ya'ni xohlaysizmi men derazani ochishimni deb tarjima qilinadi. Yoki o'shunaqa holatlarda ishlatiladi, kontekstda ishlatiladi. For example, that's a doorbell. Demak, eshik, demak, qo'ng'iroq jiringladi eshikda. Shall I go? deb mana bu ayol aytayapti. Borib ochaymi demoqchi. Mana demak qo'ng'iroq jiringladi. No, it's okay. Yo'q, hammasi yaxshi. I'll go. Ya'ni men ochaman demoqchi, mana bu kishi. Mana bu ayol shall I go? Men borib ochaymi, xohlaysizmi deb aytdi. Yaxshi, endi pastga qaraymiz. Shall I, shall we? Do you think this is a good idea to do or do you think this is a good idea? Ya'ni farqi shundaki faqat to do bilan ekan. Mana bu yerda to do ishlatilgan, to do aytgan, bu yoqda ishlatilmagan. Ya'ni nima deb o'ylaysiz? Shunaqa qilsa to'g'rimi yoki shu to'g'ri fikrmi degan ma'nolarda yoki degan kontekstlarda ishlatiladi. For examples, misollarga qaraymiz. It's okay. It's very warm in this room. Mana bu xonada juda iliq yoki issiq. Shall I open the window? Mana derazani ochaymi deb aytayapti. Xohlaysizmi derazani ochishimni? Shall I phone you this evening? Bugun kechqurun sizga qo'ng'iroq qilsam bo'ladimi? Bu yaxshi fikrmikin demoqchi. Yes please, mayli deyapti. I'm going to a party tonight. Bugun kechqurun men demak tadbirga, ya'ni вечеринkaga boryapman. What shall I wear? Nima kiysam ekan? Nima deb o'ylaysiz demoqchi. What shall I wear? Wear bu kiymoq. It's a nice day.
yaxshi kun bugun, havo ochiq. Shall we go for a walk? Sayr qilamizmi demoqchi. Where shall we go for our holidays this year? Bugun bu yili ta'tilga qayerga boramiz? Ya'ni shall we bu o'rtaga fikr tashlayapti. Where shall we go? Qayerga boramiz? Let's go out this evening. Keling, bugun kechqurun ko'chaga chiqamiz. Okay, what time shall we meet? Mayli, soat nechida ko'rishamiz? deb aytyapti. What time shall we meet? demoqchi. Shall I va shall we ham tushunarli degan umiddaman. Xo'p, shall I bu demak, xohlaysizmi men qilaman, xohlaysiz men qilaman shu ishni demoqchi. Ya'ni men o'zimni taklifimni ko'rsataman, aytaman. Sizga qilmoqchi bo'lgan yaxshiligimni aytmoqchi bo'laman. Shall we bilan bo'lsa, o'rtaga fikr tashlaydi-da, shu ishni qilamizmi birgalikda degan ma'noda ishlatiladi. Xo'p. Bugungi mavzu tushunarli degan umiddaman. Bundan oldingi demak 25-unitda ham o'rganib chiqsanglar yaxshi bo'ladi. 26-unit go into ni ham o'rganib chiqishlar kerak. Will shall ni birinchisini 27-unitda o'rganishinglar kerak. Let's ni 35 va 53-unitlarda xohlasa tushuntiraman. Endi 28-unitni mashqlarni qanaqa bajaramiz? Birinchi mashq, complete the sentences, use I'll plus these verbs. Gaplarni tugatib chiqish kerak. I will va berilgan fe'llardan foydalanib. Mana bu yerda fe'llar berilgan. Bu fe'llardan foydalanib gaplarni tugatish kerak. Masalan, my bag is very heavy. Mening sumkam juda og'ir. I'll carry it for you. Men siz uchun ko'tarishib boraman. Ya'ni ko'tarishib boraman deb tarjima qilinadi. Endi mana bu gaplarni o'qib, kontekstlarni aniqlab, keyin mana bu gaplarning ikkinchi qismida, uzr, sal anaqa bo'lib qoldi. Ikkinchi qismida qaysi fe'l to'g'ri kelishini bilib, I will bilan yozib qo'yishinglar kerak. I will va fe'llardan bittasini yozib qo'yishinglar kerak. Tushunarli degan umiddaman. Exercise 2. Complete the sentences, use I think I'll, I don't think I'll, plus these verbs. Endi gaplarni tugatib qo'yish kerak. I think I'll yoki I don't think I'll bilan va berilgan fe'llardan bittasidan foydalanib. Masalan, it's cold today, bugun sovuq havo. I don't think I'll go out demak. Men bugun tashqariga chiqmayman deb o'ylayman deyapti. Xo'p, sovuq bo'lganligi sababli. Demak, 2-chi, 3-chi, 4-chi gaplarni o'qib, kontekstga qarab, gaplarni tugatib qo'yasizlar. I think I'll yoki I don't think I'll deb. 3-chi mashqimiz which is right, qaysi biri to'g'ri. I'll phone you tomorrow. Okay, demak, ikkita variant berilgan va bittasi to'g'ri, ya'ni I'll phone to'g'ri bo'lyapti. iPhone noto'g'ri. I'll phone is right deb yozib qo'yilgan. Demak, gaplarni o'qib, to'g'risini tanlab yozishinglar kerak. 4-unit, write sentences with shall I. Shall I bilan gaplarni yozishinglar kerak ekan. Choose from the two boxes. Ikkita boxdan so'zlarni tanlab yozishinglar kerak. Fe'l va so'zlarni. Masalan, it's very warm in this room. Bu xonada juda ham iliq yoki issiq bu xonada. Shall I open the window? Shall I open? Opendan foydalanilgan va the windowdan foydalanilgan. Shall I? Albatta shall I bo'lishi kerak. Endi shall we 5-chi mashqda shall we dan foydalanib gaplarni yozish kerak. 4-chi mashqga o'xshab berilgan so'zlardan foydalanish kerak. Masalan, let's go out tonight. Okay, what time shall we meet? Demak, keling, bugun kechqurun ko'chaga chiqamiz, ya'ni aylanganib chiqamiz demoqchi. Okay, what time shall we meet? Bo'ladi. Soat nechida ko'rishamiz deb ishlatilgan. Ya'ni what time va shall we albatta va meet ishlatilgan. Meet fe'li ishlatilgan. Xo'p, bugungi mavzu tushunarli degan umiddaman. Videoni ko'rib chiqinglar, kerak joylarda to'xtatinglar, berilgan gaplarni og'iz chiqarib o'qinglar. Yangi so'zlar bo'lsa, yangi so'zlarni daftarga yozib, tarjimasini yozib o'rganib chiqinglar, yodlaylar so'zlarni. Kommentariyada yangi so'zlar bo'lsa yozib qoldiringlar. Qaysi so'zlar o'rgangan bo'lsanglar, kommentariyada savol bo'lsa yozib qoldiringlar. Bu kitobni Telegramdagi kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin. Telegram kanalining silkasini videoni descriptionida qoldiraman. I wish you all the best. See you guys. Bye bye. Take care.